Under President Mirziyoyev, Uzbekistan is going through what I would say is quite an historic period of reform. Prezident Mirziyoyev rahbarligi ostida O'zbekiston islohotlarining tarixiy davrini boshdan kechirmoqda. O'zbekiston ham iqtisodi, ham jamiyati ancha liberal mamlakatga aylanib borayotir. Biz Britaniyada shunga da'vat qilamiz va qaysi sohada imkon bo'lsa ko'mak berishga tayyormiz. Men mamnunman. Bu O'zbekistonga ikkinchi tashrifim. Bugun Prezident Mirziyoyev bilan uchrashmoqdaman. Savdo, adliya va boshqa rasmiylar bilan uchrashuvlarimiz rejalangan. Umid qilamanki, Britaniya O'zbekiston munosabatlari yanada yaxshilanib boradi. Allaqachon London birjasida 500 milliardlik yevrobondlar chiqarildi. Bu ikki mamlakat o'rtasidagi yanada keng savdo faolligining faqat boshlanishi deb umid qilaman. O'ylaymanki, munosabatlarimizning istiqboli porloq va men rivojlanayotgan aloqalarimizni qutlash uchun o'zim bilan birga Angliyadan yomg'irni ham ola keldim. And I've even brought the English rain today just to cheer them up.